Afg'oniston bo'yicha Doha yig'ini nimaga erishdi? Ayollar ishtirokisiz ayollar masalasini hal qilsa bo'ladimi? Nuqtai nazar va tahlil bugun BBC'da. Doha'dan kelayotgan xabarlarga ko'ra, uchrashuvning asosiy qismi tugagan va Afg'oniston bo'yicha maxsus vakillar tarqab ketishgan. Lekin bugun uchrashuvning 3-chi kunida ayollar va madaniy faollar bilan norasmiy uchrashuvlar o'tayotgani aytilmoqda. Ushbu uchrashuvlarda kimlar qatnashayotgani aniq ma'lum emas, lekin ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, Afg'onistondan 8 ayol, nohukumat tashkilotlarida faoliyat yuritgan 8 ayol ushbu uchrashuvda ishtirok etishmoqda. Lekin aytib o'taman, bu ma'lumotlar hozircha tasdiqlanmagan. Kecha esa asosiy uchrashuvdan so'ng Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh kotibining o'rinbosari Rosemary De Carlo matbuot anjumani o'tkazdi va jumladan ayollarning ushbu uchrashuvda qatnashmaganliklari va ularning roli va masalasi muloqotlarda ne qadar muhim o'rin olganligini tasdiqlab o'tdi. Running through all the discussions was the deep Afg'oniston o'z hissasining yarmi qo'shishi mumkin bo'lgan hissasidan mahrum qilgan siyosiy va iqtisodiy jihatdan rivojlangan mamlakat sifatida xalqaro sahnaga qo'shila olmaydi. Afg'on ayollari va madaniy jamoasi xavotirlari muzokaralarda markaziy o'rinda edi. Birlashgan Millatlar tashkiloti uchun ayollarning tinchlik jarayonidagi ishtiroki asos masala. Shuni ta'kidlamoqchimanki, toliblar bilan joriy muloqot ularning tan olinishini anglatmaydi. Umidim shuki, oxirgi 2 kunda turli masalalar borasida olib borilgan muzokaralar afg'on xalqining yuz tutayotgan dahshatli muammolariga sababchi bo'layotgan muammolarni yechish tomon bir qadar yaqinlashtirdi. Dohadagi yig'inda ishtirok etgan Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh kotibining o'rinbosari Rosemary De Carlo edi. Demak, ayollarning ishtirokisiz ayollar masalasini hal qilsa bo'ladimi? Rasmiylar muloqotlarda asosiy e'tiborni aynan Afg'oniston ayollari vaziyatiga qaratishganligini aytishadi. Lekin Afg'onistonlik ayollarning o'zlari bunga ishonishadimi? Hamkasbim Fazla Ahmad Yolg'iz bu borada Afg'onistonlik faol Obida Surushni savolga tutdi. Men fikr qilamanki, Afg'onistonda nafsiga emas, bu siyosatdagi kishilarning jami jahoniy yo jahoniy mamlakatlar unga qo'li bor, u uchun bu ko'proq naflanadilar. Ular xolidilar toliblar bilan taomul qilsalar va bu taomullarga nima siyosatlar, nima hukumatlar qo'li bor, bu pardani ketiga, pardani orqasiga. Ammo ular o'z jahoniy mantaqaga mashruiyat topmoq uchun halolalla har iddao qilsalar, darholiki boyat hay'ati tayin bo'lsa, tahqiq qilsa. Oyo bu omor arqomiki bular beradilar. Dar mavrida ma'ni mavod muhaddir ko'p mavrida ta'kid jami jahonida mavod muhaddirda kestini baynidan yelkmoq bular. Yo boshqa masoil, oyo bular haqiqati bor yo yo'q. Bu masala bayağı tahkik bölse. Lekin dünya ayeti yaptır ki buna bu yığında iştirak etken memleketler, vakilleri. Eğer biz şimdi yığını ötkezmesek Afganistan'ın vaziyeti bundan kuram yaman bulup getirdi. Açarçılık köpeyip getirdi. Adamlar hayatı havf asıda kalat diye yaptır ki. O da engorli kalatdılar bu masalanı. Bayağı muzakiratka. Masali avval hatunlar ve ayollar masalası müsa. Omuzuş masalası müsa. Bu kub jolib demenga ki jahonga Afg'oniston yagona kishvariki va unvoni bir kishvari mustaqil ayollarni masalasini ko'p qattiq tutgan va ularni mumonaat qilgan o'zidan va jahon buni soddangorlik qilibdi. Bo'yat har muzokara va har tavoqiki bo'ladi, masalan o'zishi qizlar sarhattiga bo'lsa va shuni shart qo'ysalar, to zamoniki mavzui xotinlar va ayollar hal bo'lmasa Afg'onistonga va hech unvon hech muzokara bular bilan surat topmaydi. Toliban aytayaptir ki bu xotin qizlarning haqlari va ta'lim masalasi bu ichki masala. Buning afg'onlar o'zi o'ltirib hal qilishga harakat qiladi. Bir ro'y hal mardimi topishimiz kerak deyaptir. Bu iddaolari na az lahoz huquqiy qobili qabulda, na az lahoz aqliy qobili qabul bo'la oladi. Bu chunki Afg'oniston va uning bir kishvari mustaqil jami jahoniga mutaahid deb bir iste'dod misoqlagan.
qat'anomalarga va misoqhoy baynulmilaliga. Va bir bu misoqhoy baynulmilali birtasi tasoviy huquq insonladi. Haqqa omuzish insonladi. E'lomiya huquqi basharga ham bu zikr bo'lgan va Afg'oniston o'z bu e'lomiyada. Buni endi Taliban aytayaptirki, muzlatilgan pullar ozod qilinsin va Afg'onistonga ta'rimlar, o'sha bonki ta'rimlar bekor qilinsin deyaptir. Endi agar bo'lmasa, bu ko'proq bundan Afg'onistondagi ayollar zarar ko'radi deyaptir. Haqiqatan ham shundaymi? Agar puloy tuyishida, yomunjamitishida ham ozod bo'lsa, qiloladiki davlat Talibondan ustuvorroq qilsa, ular o'z siyosatini, o'zini nizomini qaviroq oyoq ustiga to'xtatadilar va menimcha to zamoniki xotinlar va unvon o'z jamoa vorid jamoa bo'lmasalar ozodiy ishlari bo'lmasa tijoratga omuzishga korga ishga chiqmasalar iqtisodlari behtar bo'lmaydi yana ham naviy vobastagi bor ola hammasi xotinlar mard tariqadan maishatlari takofu bo'lmaydi bu ayollar borki yerlarni qo'ldan bergandilar beva qolgandilar endi mana siz aytyapsizki bu yig'in natija bermaydi va natijasi bo'lmasligi mumkin nima qilish kerak edi agar bular xohlaydilarki bir nishastga shirkat qilsalar yo jomi jahoniy yo sozmoni milal boyat bir komissiyoni bo'lsa ke mustaqillan va namoyandagi as tamom aqshori afg'oniston qilsa va hamma ularga rozi bo'lsalar bo'lmaydiki shaxsiy va intixobiy namoyandalar hozir bo'lsalar hatto bugun nishastlarga namoyandagoy huzur topadilar mavridi tayid mardum afg'oniston emasdi afg'onistonlik faol obida surushning duxi yig'ini haqida fikr mulohazalar edi birlashgan millatlar tashkiloti va diplomatlariga ko'ra duxadagi muloqot samarali va ochiq bo'lgan lekin aytib o'tganimizdek albattaki tashkilotning Taliban talabiga yon bosib madaniy va ayol faollarni uchrashuvga qo'shmagani qattiq tanqidlarga tutilmoqda. Toliblarning o'zlari bu yig'in natijalarini qanday baholashgan va ayollarga munosabatlari yaqin orada o'zgaradimi? Taliban hayatiga rahbarlik qilgan hukumat so'zchisi Zabihullo Mujohid. Mavqifi Marad Islomiy Afg'oniston yaski Islom amirligining mavqei shundayki, mamlakat ichkarisidagi masalalarni xalqaro uchrashuvlar va boshqa davlat bilan bahs qilmaslik kerak deb hisoblaymiz. Hech bir davlat ham bu ishni qilmaydi. Ichki masalalar mamlakat ichkarisida o'zaro bahs qilinib, yechim topiladi. Bizda juda ko'p ichki masalalar borki, muhokama qilinishi kerak. Bular ustida ishlayapmiz. Ularning yechimi hanuz topilmagan. Sharoit ko'rib chiqiladi. Albatta ki ushbu masalalar hal etilishi kerak. Boyd hal shava maqoni hali onas. Taban ma shuma jamiya darim jamiya ki bizning jamiyatimizda turli xil fikrlar va qarashlar mavjud. Shu bois biz yana ixtilofga yuz tutib bu mamlakatni inqirozga olib kela olmaymiz. Ya'ni bu xatir mavzuoti ki ba u hadd nest. Bale ma nemixoyim ki az adres Afg'oniston chandin jihat. Biz Afg'oniston nomidan bir necha taraf gapirishni istamaymiz. Afg'oniston bir mamlakat bo'lib, xalqaro yig'inlarda mamlakat nomidan har xil tomonlar gapirishi zarur emas. Har tomondan yangragan fikrlar milliy birligimizni savol ostiga qo'yadi. BBC'da Doha'dagi Afg'oniston yig'ini haqida fikr mulohazalar edi.